Do'stlar, sizlar bilan Diyorbek. Bugun nimaga sen ko'k somsaga kelib qolding? Singil, ko'k somsa. Stop hozir. Somsa yemay zaharli bo'ldi. To'g'ri, dadajon. O'g'lingizga telefon qilib aytaman. Do'stlar, o'ylamanglar mani. O'g'lim bilan yaqinda gaplashdim telefonda. U aytdiki, kechroq boraman dedi. Do'stlar, men shaharda emasman. O'ylamanglar shaharda deb. Kela qoling, qizim. Anavi olib kelasiz. Rosa yegim kelyapti-da, maylimi, qizim? Xo'p bo'ladi, dadajon. Ha, barakalla. Meni xonam 9, 8 emas. Mana shu meni uyim. Fuy. Do'stlar, xona. Voy, nimani ovozi edi? Ha, qizim? Dada, voy, mana bularni hammasi botib jonimga tegib ketdi, shunday. Eshitdinglarmi? Voy, uydagi hamma qimmatbaho idishlarni sindirgan ko'rmasdan. Voy, o'g'lichi. Bilan aptekachilarni boy qilyapti. Kun issig'ida ko'k somsa yegisi kelib qolibdi boyvachchani. Hozir ko'p olib kelgani ketyapman. Hozir uydan chiqyapsanmi? Ha, ko'chaga chiqdim-da. Mol ham yemaydigan zaharli o't o'lanlardan terib kelib, o'zimizga yarasha somsa qilib bergan. Birato'lasi qilamiz, qo'yamiz. Voy, o'zimni aqlligina dadajonimdan siz aytgandek qilamanmi? Do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Biza 1000ta bo'lsa, agar men 1000ta bo'lsam, 2027-yil 1 fevral hammaga 100 mingdan beraman. Obuna bo'lganlarga faqat. Qani kallam ishlasa o'taman. Agar do'stlar, men ana shundan o'tsam, sizlar menga obuna bo'lasizlar. Ketdik. Bu yoqda yo'q, o'pti. Bitta bag'rimga bosay. Bosish boshlaydi. Sen bozorga bor. Borgunda eng qimmat narsalardan olib kel. Bir maishat qilamiz, ha? Xuddi nima, kelin nima tuzalganini bilmasin. Shunday, ha? Sal kechroq qaytaman. Dadasi, Ha. degan yo'li bor. Kelin, ay kelin. Kelin. Ha, men tug'ilgan ketyapman dugonamnikiga. Sizchi, dadangiz o'zi qolyapti. Yaxshilab qarang, bo'ptimi? Men kechroq qaytaman, xo'p? Xo'p. Voy, yaxshi borib keling, oyijon. Bo'pti, yaxshi o'qiring. Xo'p. Alo. Men do'stlar, menga obuna bo'lasizlar. Faqatgina o'tsam. O'tmasam bo'lmaydi obuna. Xo'pmi, do'stlar? O'tsamgina obuna. Labirintdan. Qani vaqt ketdi. Menga 10 soniya vaqt. Yana yutdim. Do'stlar, obuna bo'linglar. Do'stlar, endi men uyimni yaxshilab quradigan payt keldi. Hatto haykalim ham bor, do'stlar. Mana shu do'stlar, mani uyim. Yoqdimi? Yoqqan bo'lsa like. Hammaga nasib qilsin shunaqa. Va! Va, yoqdagina ekan. Cho'mildim. Mana mani haykalim. Haykal. Obuna.